pokistonlik mashhur bir ulamo madinaga tashrif buyurgan ekanlarda ziyoratlarini qilib bir xiyobonga borib qushlarga non ushoqlarini berib turganida sal narodi bir yupin kiyingan bolacha non ushoqlarini terib yeyapti ekan borib suhbatlashsa bilibdiki otasi vafot etgan oilasi juda ham katta ochlikdan majburlikdan yeyapti ekan shunda u kishi taklif qiladiki xohlasang seni men o'z davlatimga olib ketaman ilm bilan shug'ullanasan o'zim boqaman qarayman debdi bolacha xursand bo'lib u yoqlarda meni yangi kiyimlarim bo'ladimi debdi ha bo'ladi o'yinchoqlar ham bormi ha bor maydonchalarh o'ynash uchun ular ham bor dedi keyin jim bo'lib qolib haligi bolacha u yoqlarda payg'ambarimiz alayhissalomni zangor gumbozlari bormi desa olim hech narsa deyolmay qolgan ekan yo'q desa bolacha aytibdiki men o'yinchoqlarsiz yashashim mumkin maydonlarsiz yangi kiyimlarsiz yashashim mumkin lekin bu zangor gumbozlarsiz yashaolmayman debdi olim qattiq yig'lagan ekan